ertalab soat to'rtgacha kino ko'raman, uxlayman bo'ldi. Ko'rgan kinomni tushimda o'zim bo'ldimmi? Yana shu holat takrorlanadimi? Bugun uni yo'qotish vaqti keldi. Nimadir yetishmayapti-da. Nima kino ko'rsam shu tushimda o'zim bo'lyapman. Tushda nima ko'ramiz? Yomon tush ko'rdingmi? Nima tush ko'rganimga juda ham ko'pchilik qiziqyapti. Uxlashdan oldin kino ko'rsam, tushimda xuddi shu o'zim borolimda bo'lyapti. Rostda. Men gay odamlar haqida gapirayotgan bo'lsam, men sevgi haqida gapiraman. Ha, yo'g'i. Tush aslo o'ng bo'lmas, o'ng.